Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh. Hildiruz kanalining kuzatuvchilari, bugun surprizni nimamiz? Taom deyiladi endi bu ham. Hozir mana bu idishimizga mana bunday pergament qog'ozini qo'shib, Sitora xonim kelishiga nima qilaman? Sitora nima yaxshi ko'radi? Pizza ko'rinib turibdi, mana nima qilmoqchi bo'layotgan. Bu pizzani xamirini bugun qilmadim. Ancha kun oldin pizza qilganimda ko'proq qilib muzlatib qo'ygan edim. Mana bugun o'sha kun keldi, mana yana eritib, xudo xohlasa pizzani xamirini shu muzlagan xamirdan juda ham zo'r chiqadi. Pizza ham, somsa ham. Hozir bu xamirga men qattiq tuxum razrixlitel solib tayyorlaganman. Ustara bugun mana oxirgi ukolini olyapti, allergiyski ukolini, astma ukolini. Hozir onamnikida o'shaqa ketgan. Mana bunga qog'oz somasdan qilsam ham bo'ladi, yopishmaydi. Faqat pichoq bilan pizzani kesgan paytimda idish tirnalib xunuk bo'lib qolmasin deb nima qilaman? Mana shunday ko'rganim qog'oz solaman. Qog'oz somasangiz ham bo'ladi. Lekin idishingizni nima deydi? Umri uzayishi uchun, tirnalmasligi uchun mikrovalnovkada eritgandi. Mana bitta tomoni ozgina, xamirimizning bitta tomoni ozgina pishib qolibdi. Hozir bilinyapti mana shu yeri. Shu pizza nimasini yaxshi ko'rasan qizim deymanda. Endi u bilmaydi, aytdi, aya menga pizza qilib bering dedi, ko'ramiz deb qo'ydim. Meni qizim shunchalar aqlliki, agar pizza qilmasam, nega pizza qilmadingiz deb janjal qilmaydi. Hozir nimamiz? Ketchupimiz juda ham kam qopdi. Pomidor solganini yoqtirmaydi Sitora. Ne bo'lar ekan, bitta pizzaga yetar ekan, kam qopdi desam yetar ekan. Endi bozordan kelib qo'yganman. Hozir yana o'g'limni jo'natsam, bu magazinchilar yana bir balani boshlaydi. Shunchun uydagi boriga qilib qo'ya qolaman. Pomidorni yoqtirmaydi kichkintoylar. Hozir mana bunday qilib suramiz. Sirni ko'proq nima qilsangiz bilinmaydi. Sir ko'p bo'lsa pizza shirin chiqadi. Xamir yaxshi bo'lishi kerak. Xamir zo'r edi o'sha o'tgan safar qilganimda. Xamir juda zo'r edi. Hozir endi ketchup kamroq bo'ldi endi. Oilada har narsa bo'lishi mumkin. Kechki taomga o'zimizga qaynatma sho'rva qilganman, chunki oxirgi kunlarda juda ham ko'p nima qildik? Quyuq ovqatlarni yedik, organizm qandaydir charchab qolganday xuddi. Baribir suyuq ovqatlar ham ichib turish kerak. Hozir qaynatma sho'rvani ko'rsataman. Qaynatma sho'rvaga kartoshka soldim, deyarli pishdi. Kechadan oldingi kuni 18 may kuni Sulaymonjonim tug'ilgan kuniga juda tabriklar ko'p keldi. Endi men kutmagan edim. 3ta rolik chiqargan bo'lsam, 3alasi hali karam to'g'rab boshlaganimdan boshladi obunachilar, kuzatuvchilar. Sulaymonjonga uzoq umr. Eng menga meni xursand qilgani bu yigit nima Sulaymon eng xursand qilgan kommentariyalar bu. Sulaymonjon sizni va xo'jayiningizni, ya'ni ota-onasini hajga olib borsin. Qori yigit bo'lsin degani. Qori yigit bo'lish bu juda ham nima deydi? Sharaf men uchun. O'g'lim
aytganingizga esa obunachilar chin ko'ngildan qilingan tabriklarga tashakkurlar bildiraman. Albatta negativ kommentariyalar ham bo'ldi. Endi bunga e'tibor bermaslikka harakat qilaman. Lekin eng e'tibor beradigan kommentariyalar bu shuncha aytsang ham bugun bir marta ko'radida sizni nimangizni kanalingizni bir kun ko'radida nimaga faqat onam deyapsiz, singlim deyapsiz, xo'jayiningizning qarindoshlari yo'qmi? Allohga hamdu sanolar, xo'jayinimning qarindoshlari bor, juda ko'p, lekin bizdan uzoqda turishadi. Bitta tug'ilgan kun uchun kelisha olmaydi, chunki biz yaqinda roza kunlari borib, ularni ko'rib kelgandik, mehmon bo'lib kelgandik, iftorlikka borgandik. Agar ko'rgan bo'lsalaringiz, ko'rmagan bo'lsalaringiz, xo'jayinimning qarindoshlari, ya'ni bitta ammajon, bitta bobojon bor. Ya'ni xo'jayinimning bir dona akasi va bir dona opasi bor. Ular lekin tug'ilgan kun uchun kelisha olmasligi bu aniq. Ay, biz ham xafa bo'lmaymiz. Hamma nima deydi? Katta-katta marakalar bo'lganda, albatta to'ylar bo'lganda boramiz, kelamiz. Hurmatimiz cheksiz ularga. Hammamiz yaxshi ko'ramiz. Ammajonni yaxshi ko'ramiz. Sitoran bobosi hurmatga loyiq inson. Endi uzoqda endi. Shuning uchun ular Xudo xohlasa yana kunlar isib ketganda biz borishni reja qilyapmiz. Biz boramiz, keyin Xudo xohlasa ular keladi. Balkim ular kelar, keyin biz borarmiz. Nu boramiz. Yozda mana kunlar sal isiganda tog'li region salqin bo'ladi. Shuning uchun xafa bo'ldim. Nima? Qarindoshlar bilan aloqa qilmayapsiz deb yozganda xuddi meni biladigandek. Mana hozir qizib turgan duxovkaga 200 gradusga 15 daqiqaga qo'yib olamiz. Sitora qizimiz hozir buni ko'rsa shunaqa xursand bo'ladi va keyin mana bu sirni, mana cho'ziladigan sir bu. Qarang qanaqa g'alatki. Mana ko'rinyaptimi? Mana shu sir hozir bu yerda 200 gram eriydi, Xudo xohlasa. Sitora xonim kelguncha duxovkaga buni qo'yamiz. Hozir kelib qoladi. O'zimiz uchun qaynatma sho'rva. Pizza baribir ovqatlik qilmaydi. Kattalarga pizza yoqmaydi. Shaxsan men o'zim unchalik ham pizzani yoqtirmayman. Mana qaynatma sho'rvaning go'shtlari mana bunday bo'lib, mana saqich joyi ala ilikni. Mana joyi ezilib pishib ketdi. Hozir kartoshkalarni soldim. Xudo xohlasa qaynatma sho'rva. Qaynat buni ko'rsatsam, buni ham ko'pchilik gapiradi, qaynatma sho'rvani bilamiz deydi deb chiqarmagandim, lekin hozir mana bunday chiroyli bo'lib qaynatganini ko'rsatgim keldi sizlarga. Yaqindan ko'rsataychi. Mana qaynatma sho'rva ko'p qaynadi. Go'shtlari ezilib pishib ketdi. Hamma go'shtlar pishib ketdi. Mana ilik. Mana shu jivachka joyini yesangiz, bolalarga ham sizga ham kalsiy bo'lar ekan. Mana shu joyi. Kim yaxshi ko'radi, mana ezilib uzilib tushay deyapti mana shu joyi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana pitsani oldim men, mana issiq. Hozir Sitora qizimiz kelib eslatdi menga, ay mayonez solmaysizmi? Ha, mayonez endi solamiz. Mayonez albatta soling, nimangiz sochni chiqishi uchun. Nima edi qizim? Pizza. Pizza. Qizim so'rash obunachilarni. Assalomu alaykum hammaga. Meni eng mashhur gapim ayamning obunachilari. Nima, mana bu pizzani ko'rib xursand bo'ldingmi? Endi Sitora qilsam, agar pizzani xursand, agar qilmaganimda indamay qo'ya qolarding-a?
Maktabda bir sizga telefon qilib shuni aytdim-ku, pitsan narsalarini oling, pitsa qilib bering. Aya, bugun roldingiz pitsa bo'lsin dedim. Aya nazarga ilmaydi deb o'ylagandim. Lekin qo'yib. Yo, men sen uchun jonim qurbon. Rahmat, aya jonim. Mana Sitora bugun oxirgi ukolini oldi, lekin maktabga ham nima qildi? Bordi. Borib 5 soat, 6 soat o'qib keldi. Tenglamalar yechdik deydi. O'rgandim. O'rgandim deydi. Mazza qildik bugun. Kayfiyatimiz a'lo bo'ldi. Maktabda ham maktab bilan xayrlashgisi kelmayapti. Endi oxiriga borma qizim. Boshida borgim keladi, borgim bir. Kelmaydi. Mayonezni tugatib qo'ya qolay qizim. Qolmasin. Ko'pincha shirin bo'ladi. Ana bo'ladi, yumshoq bo'ladi. Ham suchi, ham tamin o'zgacha bo'ladi. Bugun Sitora qizimiz xudo xohlasa mana yo'talmay qo'ydi. Allergichskiy bo'lib qolibdi-da meni qizim. Lekin xronichskiy bo'lmabdi hali. Xudoga shukr, shunisiga shukr. Surunkali bo'lmagan mana qizim. Qizim o'zbekcha gapiradi, men ruschani ko'p qo'shaman-a. Hali men ham ruschani qo'shaman. Surunkali degan nima degan qizim? Surunkali doimiy. Shuni. Ha, shunday. Biladi meni qizim, voy meni asal qizimni. Degani bu doimiyga o'tib ketdi degani. Yo'q, hali doimiyga o'tmabdi. Bismillahir rohmanir rohim. Qancha ko'p nima bo'lsa, qizim, oldiga olib kelayga. Men video qoptiray. Yo'q. Chiroyli. Mana men o'zim qochishim kerak mana, soyam tushmasin. Ko'rinyaptimi? Xudo xohlasa, Sitora qizimiz tuzaldi. Yanagi haftada qayerdan rolga olamiz qizim? Ayt ularga, obunachilarga. Yanagi haftada, ayt, yaqinroq kelib ayt. Yanagi haftada biz xudo xohlasa Samarqand shahar Registonga boramiz. Registon maydoniga. Ha, Registon maydoniga. Registon maydonidan obzor qilamiz xudo xohlasa. Sitora bilan, ha? Sitora, Sulaymon, men ana katta o'g'lim o'qishda bo'ladi. Ikkinchi o'g'lim u ham unga ham kanikul, lekin uncha borgisi kelmaydi-da kattada endi bolalar. Bolalar kichkina paytida yurar ekan-da ota-onasi bilan, keyin yurmay qo'yar ekan. Obunachilar, shu fikrimga nima deysizlar? Katta bo'lsam ham. Mana Sitora katta qiz bo'lsa ham bari sodiq bo'lmasa. Ay, asalim meni. Qiz bola shunday sodiq bo'ladi, obunachilar. Qiz bola odam joni bo'ladi. Nima sizning boshqa farzandlaringiz yo'qmi? Faqat Sitorani gapirasiz deyishgan. Sitora mana qaranglar, maktabdan kelishi bilan oldimga kiradi. Ana Sulaymon nima qilyapti tashqarida? Mana go'zal bo'ldi. Ana endi buni nimaga qo'yamiz? Sulaymon tashqarida o'ynab yuribdi nimasini? Samokatini, dadasi sovg'a qilgan samokatini. Endi har kishkinadi. Mana endi yana 10 daqiqaga sirlari erishi uchun qo'yib olamiz duxovkaga. Mana nimamizni qo'ydim, mana asta erib boshlayapti. Sir mana shuni erish kerak, qotib qolmasligi kerak. Xudo xohlasa. Hozir 200 gradusda turibdi. Mana pitsamiz va yana sochiqlar qotib ketdi. Ko'rsataydi Sitora obunachilarga. Sirimiz mana butunlay eridi mana. Yana ozgina tillarangga kirsin, shunda chiroyli. Shunday olsangiz ham bo'ladi, lekin ozgina tillarangga kirsin astara. Ko'tarildi pitsamiz, chiroyli chiqdi. Hurmatli kuzatuvchilar, bizning pitsamiz mana tayyor bo'ldi. Ana endi hozir mana tillarangga kirdi, men aytgandek, juda issiq. Hozir bismillahir rohmanir rohim deb kesamiz. Va ko'ramiz qanaqa chiqqanini. Mana hozirdan bilinyapti nimaligi. Yaxshi chiqqani, yumshoq kesilyapti. Voy, buni anaqa keskichini olishim kerak ekan, Sitora. Keskichimi? Ha, pitsa. Yuvitsa.
Pizza, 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 pizza. Mana pizzamiz ajoyib chiqdi mana. Yumshoq. Endi buni Voy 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 buni issiqligini. Eplab olmayapti mana. Sochni moshin chiqdi mana. Mana bunday cho'ziladi sirlari. Faqat men nima deydi mana? Sir cho'zilyapti. Lekin buni qanday ko'rsatsam ekan sizlarga? Cho'ziladigan sirda bu mana. Vilka ber da qizib ko'rsataylar. Mana sir cho'ziladigan sir. Mana. Ko'ryapsizmi sizlar? Yaxshi cho'zilyapti. Mana sir cho'ziladi. Faqat men yaxshi kesib oldim-ku, shuning uchun ko'rinmaydi-da qizim. Tushunarlimi? Hurmatli kuzatuvchilar, biz hozir sho'rvamiz kutib turibdi. Pizza kutib turibdi Sitaraxonni. Sizlar bilan yanagi roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling. O'zingizni voy issiq ekan, ehtiyot qiling. Yanagi roliklarda ko'rishguncha xayr. Ha, aytgancha sizlarga bir narsani aytish oldimga ko'tarilibdi. Kelasi roligimizni albatta kuzatishingizni tavsiya qilaman. Bugun bir yashik qulpinay kelgan uyimizga 8 kilo o'sha qulpinayni xudo xohlasa muzlatamiz va varenya qilamiz. Kamgina muzlatamiz, kamgina varenya qilamiz. Sizlarga yoqimli ishtaha tilagan holatda bugungi roligimizni yakunlab xayrlashamiz. Xayr, sog' bo'ling.